Lokatsiyasi zo'r joydan. Rishton Uchariq sentri, bu yoq Vodiy choyxonasi, bu yoq o'quv markazlariga moslashtirilgan. Vodiy choyxonasining yonginasidagi Toshariq choyxonasini orqa tomoni 12 sotixli joyi sotuvga qo'yildi. Videoni oxirigacha ko'ring. Sizlar bu choyxonamizga bu yerdan kirish yo'laklari ekan. Egalari mana shunaqa taxta savdosi bilan shug'ullanar ekan. Mana shu joyda ochib kirish xot olsangiz ham bo'lar ekan, naryoqdan ham kirish yo'lak bor ekan. Do'stlar, ushbu 12 sotixli xonadonimiz egalari choyxona tarzida foydalanishgan ekan. Oldin hujjatlari turar joyga moslashtirib hujjat qilingan. Hurmatli kuzatuvchilar, noturar emas, adashib qolmanglar, turar joyga moslashtirilgan 12 sotix. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q, hurmatli kuzatuvchilar. Bu yerda 6 ta xonalari yashashga tayyor. Bu yerda esa 7 ta xonalari bor ekan. Mana shu taxta turgan joydan kirish xot olsangiz bo'lar ekan. Bu yerdan ham kirish xot olsangiz bo'lar ekan. Ushbu joyimizni olib turib choyxona qilib foydalansangiz bo'ladi. Mana беседка larigacha, mana shu ko'rib turgan hamma narsalari qoladi deyishyapti. Yoki ustozlar, bu yerda o'quv markazlari rosa ko'p. Olib turib ushbu joyimizni o'quv markazlariga yaxshi yotoqxona qilib qo'ysangiz ham, mana bunaqangi soya salqin joylarda bolalar dars qilsa, baholari 3 bo'lsa, 5 bo'lib ketadi. Bittadan laykni bosib keting shu gapimizga. Narxiga qiziqqanlar, egalari kelishsa, mana shu joyni ustida kelishib gaplashamiz deyishyapti. Gazi bor joydan hammalaringga tavsiya qilamiz. Zo'r narxda chiqdi.